Alisher Musurmonov Qahramonovich. Alisher Musurmonov 7 yillik tajribaga ega senior dasturchilardan bo'lib, respublikamizning eng yaxshi dasturchilardan biri hisoblanadi. Talabalik yillari Jizzax davlat pedagogika oliygohida o'tgan. Mazkur ta'lim dargohining ingliz tili va adabiyoti yo'nalishini tamomlagach, magistratura tahsilini Riga davlat texnika oliygohida davom ettiradi. 2015-2016 yillar mobaynida AQShda New York Code Design Akademiyasining web dasturlash sohasida ta'lim oladi. 2018 yilga qadar Amerika Qo'shma Shtatlarining New York shtatida joylashgan Vector Moving mas'uliyati cheklangan jamiyatida web dasturchi lavozimida faoliyat yuritgan. Loyihamiz qahramoni 2018 yildan buyon Jizzax viloyati IT parkida joylashgan Alitech Website Solutions kompaniyasi rahbari va yetakchi dasturchisi sifatida faoliyatini davom ettirmoqda. 2021 yil 30-iyundagi Yoshlar forumida Shuhrat medali bilan shaxsan davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev tomonidan taqdirlangan. Hozirgacha Alisher Musurmonov turli darajadagi 40dan ortiq loyihalarda ishtirok etgan va o'zining Alitech dasturlash korxonasi ostida yaratilgan MyCenter, TurboSell kabi startup loyihalarining asoschisi hisoblanadi. Hozirda uning shogirdlari dunyoning turli burchaklarida, xususan AQSh, Angliya, Dubai, Koreya, Latviyada ta'lim olish bilan birgalikda o'z sohalarida faoliyat yuritmoqdalar. Assalomu alaykum, Xabar UZ sayti kuzatuvchilari. IT motivatsiya loyihamizning navbatdagi sonini Jizzax viloyatidan efirga uzatmoqdamiz. Loyihamizning bugungi mehmoni Alitech kompaniyasi asoschisi, IT tadbirkor Alisher aka Musurmonov. Assalomu alaykum Alisher aka. Assalomu alaykum. Alisher aka, hozirda qay bir maktabga bormang, kim bo'lasan degan savolga men dasturchi bo'laman deya javob berayotganlar bisyor. Hozirgi zamon talabidan kelib chiqib, dasturlash kelajak kasblardan biriga aylanmoqda. Oldinlari quloğumuzga erish tuyuladigan IT so'zi bugun eng kerakli sohalardan biriga aylanmoqda. Shu o'rinda sizning bu sohaga kirib kelishingiz qanday boshlangan? Shu haqida to'xtalib o'tsangiz. Albatta, hozirgi kunda hech kim sir emas. O'sha IT texnologiyalarga qiziqadigan yoshlarimiz juda ham ko'p va ularning soni yildan yilga emas, kundan kunga oshib tursa, hech muvolag bo'lmaydi. Shu o'rinda o'zimga to'xtalib o'tadigan bo'lsam, Altech firmasi korxonasi, dasturlash korxonasi rahbariman hamda mentor, kod yozish bo'yicha instruktor hisoblanaman. Endi bu sohaga kirib kelishimga to'xtaladigan bo'lsak, o'zim ingliz tili sohasi mutaxassisi hisoblanaman, ya'ni filolog. Jizzax davlat pedagogika institutida xorijiy tillar fakultetida o'qiganman. Va magistratura yo'nalishini Riga texnika universiteti, o'sha Latviyada tarjimonlik bo'yicha tamomlaganman. Lekin shu institutda o'qib yurgan kezlarimda ham mana o'sha asosiy qiziqishlarimdan biri bu kompyuterlarda ishlash, montaj qilish deyiladi, o'sha videolarni o'zgartirish, animatsiya bo'yicha. Lekin o'zimni bu o'sha kompyuter sohaga kuchli bo'lganligi sababli 2014 yilda Amerika Qo'shma Shtatlariga bordim, o'sha New York shahrida. Va o'zimni shu kompyuter sohasida, ya'ni dasturlash sohasida sinab ko'rmoqchi bo'ldim. Endi albatta bu bo'yicha har xil o'sha magistratura sohasida o'qiyman deb universitetlarga bordim. Yo'lda asosiy talablardan biri o'sha kompyuter injeneri diplomi bo'lishi kerak yoki o'sha matematikada chuqur bilimlarga ega bo'lish kerak. Shunga o'xshagan ancha muammolarga duch keldim. Keyin shu o'rinda men 3D dizaynlar bilan ishlash, animatsiya bo'yicha qiziqardim. Va kunlardan bir kun o'sha New York shahrida bir logistika firmasi rahbari bilan tanishib qoldim. U qiziq so'rab qoldi, chunki u ham o'sha Tojikistondan ekan. So'radi, o'sha nima qilyapsan, nima o'qiyapsan deyishdi. O'shanda men o'sha animatsiyalar bo'yicha o'rganmoqchiman deb aytdim. U aytdi, juda ham yaxshi soha, lekin
hozir bu yerda o'sha dunyo bo'yicha rivojlangan sohalardan biri bu o'sha dasturlashdi. O'zi ham o'sha onlayn kurs o'qiyotgan ekan, o'sha vaqtlari ham onlayn kurslari ancha mashhur bo'lgan Amerika Qo'shma Shtatlarida. Tavsiya qildiki, shunga qiziqsang, agar bir qarab ko'r dedi. Lekin men bu narsani unchalik ham nima deydi? Jiddiy o'zimga qabul qilmadim. Lekin oradan ozroq vaqt o'tganda men o'sha yerda muhitni ta'sirimi, balki o'sha bu sohaga beriladigan e'tiborni ta'sirimi, men o'zim chuqur o'ylab ko'rsam, kelajakda nafaqat o'zimizda, mamlakatimizda, chunki paytda bunaqa kadrlar juda kamida, balki o'sha dunyo miqyosida bunga talabni oshishini men o'z his qildim va o'zimda shu sohada sinab ko'rish uchun dasturlash maktabi qidir boshladim. Va o'sha New York shahrida New York Code Design Akademiyasi degan o'sha dasturlashga yo'naltirilgan maxsus maktab bor edi. Hozirgi kunda Deep Mountain degan juda ham katta bu o'sha dasturlash bootcamp deyiladi, ya'ni intensiv o'qish maktablaridan biri hisoblanadi. O'sha yerda o'zimda bilimlarimni, boshlang'ich bilimlarim oldim, ya'ni 1,5 yil mobaynida o'zimda dasturlash bo'yicha bilimlarimni o'sha maktabdan oldim va shu sohaga kirib kelishim shunga o'xshash, nima deydi, kichik bir maslahat va shu sohaga bo'lgan qiziqishim tufayli shu sohaga kirib keldim. Boshida to'g'risi nima deydi, uydagilarga magistraturani o'rniga shuni o'qiyman deganda ular juda qarshi bo'lishdi, chunki bilasiz bizda o'sha diplom yoki shunga o'xshash hujjatlar yoki qanaqadir unvonda ma'qul ko'rishadi, lekin men ularga tushuntirdimki, bu sohani o'rganib istalgan joyda ishlashim mumkin va bu o'zim xohlagan, ya'ni o'zim tanlayotgan soha, bu kelajak borligini uydagilarga tushuntirdim. Albatta ota-onam bunga qarshi bo'lishmadi va hozirgi kunda buni natijasini ko'ryapmiz, xato qilmaganimiz. Albatta dasturlash sohasini egallash uchun yoki unda muvaffaqiyatlarga erishish uchun hech qanday diplom shart emas, faqatgina bilim va ko'nikmalar bo'lsa bo'ldi. Ammo siz umuman boshqa sohadan kirib kelgansiz bu dasturlashga. Boshida qanday qiyin kechganmi bu jarayon? Ya'ni bir yil sarf etganmisiz boshlang'ich bilimlarni egallashga yoki qanchadir oyda egallasa bo'ladimi? Shu haqida gapiring. To'g'risini aytsam, bungacha o'tkincha yana bir voqeani aytib bermoqchiman. O'zim o'sha maktabda, ya'ni boshlang'ich sinf deymizmi, o'sha 9 sinfda bitirayotgan vaqtlarda men dadamlardan iltimos qildim, shu kompyuter turaga borishdi. Faqat Poltexda bor edi bo'yicha kurs, o'sha yerga borib o'rgandim. Keyin institutga tayyorgarlik uchun litsey yoki kollejga kirish kerak edi. Litseyga kirayotgan paytda men iltimos qildim, mana shu kompyuter sohasiga beringlar deb. Dadam ancha qarshi bo'ldilar bu narsaga. O'g'lim dedi, hozirgi kunda nima deydi, eng asosiy talab bu ingliz tili. Ingliz tilini o'rgan, keyin xohlaganingdek sohani tanlashing mumkin, senga nima desa bo'ladi. Xuddi qush bo'ladigan bo'lsa, qanot bo'ladi. Xohlay xorijga chiqib o'qlab qolsa, shu yerda o'qi, lekin hozirgi kunda o'sha talab asosiy ingliz tili bo'lib turdi. O'sha endi u paytda u narsani tushunmaganmiz, dadamni qistovlari bilan o'sha ingliz sohasiga kirdim. Undan so'ng institutga kirdim, lekin oxir oqibat baribir nima deydi, qiziqish shu sohaga siz to'xtavorar ekan. Alisher aka, siz Amerika Qo'shma Shtatlaridan o'qishni tamomlab kelganingizdan keyingi faoliyatingiz haqida bizga batafsil to'xtalib o'tsangiz. Ya'ni o'sha paytlarda O'zbekistonda IT tushunchasi kamroq qo'llanilgan, axborot texnologiyalari haqida deyarli kamroq bilimlarga ega bo'lishgan. Bu bo'yicha dasturlash markazlari ham bo'lmagan. Shu haqida aytib o'tsangiz, sizning faoliyatingizni yangidan boshlashingiz qanday kechdi? Albatta, 2018-yilda men O'zbekistonga qaytdim ona vatanimga, chunki o'sha prezidentimiz 2017-yildagi tashriflarida o'sha aytgan so'zlari, har bir xorijdagi vatandoshimizni O'zbekistonga taklif qilaman va o'sha O'zbekistonda rivojlanishiga o'zlarining hissalarini qo'shishlaringni istayman degan o'sha da'vatlari mana albatta o'sha ona vatanimga qaytishimga sabablardan biri bo'ldi. Albatta bu yerga kelib oson bo'lmadi, chunki o'sha vaqtda ta'kidlab o'tganingizdek, IT sohasi hali unaqa ko'p rivojlanmagan yoki bu haqidagi o'sha aytib o'tganingizdek kurslar yoki bunga bo'lgan talab O'zbekistonda yuqori emas edi. 2018-yilda o'sha fevral oyida o'zimda dasturlash korxonam, Alatek dasturlash korxonasini asosda oldim va shu bilan bir o'rinda dasturlash xizmatlaridan tashqari
dasturlashni yoshlarga, aynan shu dasturchi bo'laman degan yoshlarga o'zimda bilim va ko'nikmalarimni o'rgatib boshladim. Lekin o'sha birinchi guruhimda aytib o'tadigan bo'lsam, o'sha paytda e'lon berganmiz, bor yo'q o'sha 10 ta bola yig'ilgan. Bu albatta Jizzax hududi uchun yaxshi natija edi o'sha vaqtda, chunki bu sohadan xabar yo'q, juda ko'pchilik bo'lgan. Asosiy bu shogirdlarim aynan shu sohada o'qiyotgan shogirdlar edi. Ma'lum bir shu darajadagi bilimlari bor, umumiy bilimlar, lekin ularga yo'nalish berish kerak edi. Hozirgi kunda shu guruhimda tamomlagan 4 nafar shogirdim o'zimni yonimda o'sha xodim bo'lib, loyihalarni, startup loyihalarimizni amalga oshirishga yordam berib kelmoqda. Shu kungacha 300 dan ortiq yoshlarga o'zim bilim va ko'nikmalarimni berdim va berib kelmoqdaman. Va shu o'rinda boshqa boshlang'ich kurslarga o'zimning shogirdlarim, aynan shu akademiyani bitirgan shogirdlarim ko'nikmalarni berib kelishmoqda. Alisher aka, shogirdlaringizning muvaffaqiyatlari haqida ham gaplashsak, bilamizki, siz bugungi kunda juda ko'plab shogirdlarga egasiz. Shu haqida gapirib bersangiz. Albatta, o'sha o'tgan yillar mobaynida, mana qariyb 4 yil bo'ldi, shu 4 yil mobaynida juda ko'p shogirdlarga o'z bilim va ko'nikmalarimni berdim va ular o'z navbatida ko'pchiligi aynan shu dasturlash sohasi bo'yicha o'qishmoqda yoki o'z faoliyatlarini olib kelishmoqda. Bunda shogirdlarimni aytadigan bo'lsak, 10 ga yaqini hozirda ham o'sha xorijda tahsil olishmoqda, ya'ni bilimlarini aynan shu magistratura, bakalavriat sohasida davom ettirishmoqda va yana 5 nafari xorijiy korxonalarda ishlashmoqda. Ulardan Ahmadjon Abdusamatov hozirgi kunda o'sha Ukrainadagi kompaniya bilan Abrorjon, bular o'sha Westminster institutida o'qiydi va bir vaqt o'zida Belarusiya kompaniyasida va bunga o'xshab shogirdlar juda ham ko'p. Angliyada, Koreyada juda ko'p yoshlarimiz bor va ularga hozirda o'zimni bilimlarimni onlayn berib kelmoqdaman, chunki ularni bilim darajalari ancha yuqori, ularga nima deydi? Ishlarini rivojlantirish bo'yicha master class, shunga o'xshash bilimlarni berib kelmoqdaman. Alisher aka, shu sohani bir vakili sifatida bugun jahon bilim bozorida o'zbek dasturchilariga talab qanday? Hech kim sir emaski, bu soha hech qanday zamon va makon yoki millat tanlamaydigan sohalardan biri. Agar haqiqatan ham o'sha har birta shu sohani o'rganuvchilar bu sohani mutaxassis bo'lsa, qaysi davlatda bo'lishdan qat'iy nazar, onlayn ishlashlari ham mumkin. Buning uchun albatta ingliz tili talab qilinadi. Shu o'rinda hozirgi kunda O'zbekistondagi yoshlarda, aynan shu dasturlash sohasida faoliyat olib boradigan yoshlarda natijalarini yutuq baholasa bo'ladi, chunki albatta yoshlarimiz bu sohaga qiziqishi va intilishlari yuqori. O'shaning uchun e'tibor berishimiz mumkin, o'sha juda ko'pchilik yoshlarimiz o'zlarini o'sha masofadan turib, asosan shu Rossiya, Amerika, Isroil davlatlari bilan masofadan turib ishlab faoliyat olib borishmoqda va bundan tashqari minglab yoshlarimiz freelance, ya'ni o'zlarining xizmatlarini taklif qilishmoqda. Platformalar bor, onlayn platformalar shu orqali o'zlarining xizmatlarini taklif qilib, albatta bu o'sha mamlakatimizga kirib kelayotgan salmoqli valyuta oqimini oshishiga o'zlarini hissalarini qo'shishmoqda. Alisher aka, sizning yoningizga dasturlashdan umuman xabar yo'q yoshlar kelishsa, ular bu sohani o'rganishlari uchun eng birinchi nimalarni tavsiya etgan bo'lardingiz? Albatta, hozirgi kunda yoshlarimiz bu sohani o'rganishga qiziqqan yoshlarning soni ortib bormoqda va shu o'rinda bizda akademiyamizga o'sha o'rganishni xohlab kelgan yoshlarimizda albatta birinchi so'raladigan savol bu: nima uchun bu sohaga kirmoqsiz? Endi albatta, tabiiyki, bu o'rinda o'sha birinchi berilgan javob bu ko'p daromad bo'lganligi sababli to'g'ridan-to'g'ri aytishmaydi, lekin qiziqaman deyishadi. Shuni savol beramiz: hech kod yozib ko'rdingizmi yoki video ko'rdingizmi deymiz, aksariyat bolalar yo'q deb javob berishadi. Bunday hollarda bizda asosiy ularga beradigan o'sha maslahatimiz, bu sohani tanlash yoki o'rganish hamma uchun, ammo o'rgansa bo'ladi, hech qanday muammo yo'q. Asosiy talablarimizdan biri bu yerda boshlang'ich kompyuter savodxonligidan tashqari ingliz tili eng asosiy bu yerda talabim bizda ingliz tili hisoblanadi. Chunki nimaga? Bu dasturchi sohasi har birta yoziladigan dasturlar bu ingliz tili tilida, ingliz tilida yoziladi. O'shaning uchun bu tilni bilmasdan turib dasturlashga kirib kelish
juda ham qiyin hisoblanadi. O'shaning uchun ularga birinchi biz tushunchani beramiz, nima qilish mumkin, qanday ishlashlari mumkin, yoki ularni qiziqishiga qarab boshqa yo'nalishga ham yo'naltirishimiz mumkin. Chunki bu o'ziga xos nima deydi, yoshlardan yuqori aqliy salohiyat talab qiladi. Ba'zilarda ijodiy qobiliyat bo'ladigan bo'lsa, aynan shu yo'nalishdagi 3D modellar bilan ishlash yoki grafik dizayn, SMM kurslari bor, ularga ham yo'naltirishimiz mumkin. Umuman o'sha yoshlarimiz zamonaviy kasblarni tanlab, ertaga o'sha yaxshi bir mutaxassislar bo'lishlari uchun o'zimizda bilim va maslahatlarimizni beramiz. Maroqli suhbat uchun sizga tashakkur aytamiz va loyihamizning kelgusi sonlarida ham sizni kutib qolamiz. Rahmat. Rahmat sizlarga. Sog' bo'ling.